Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hürmetli görürmelerimiz. Bugün biz üçün unutulğusuz bir gün. Ulug' ajdodlarimiz 1933 yılı 12 noyabr vatanimiz Sharq Turkistonning Qashqar shahrida Sharq Turkiston Islom Cumhuriyetini ve 1944 yılı o'xshashli 12 noyabr G'uljida Sharq Turkiston Cumhuriyetini qurib dunyoga e'lon qilgan, Xitoy tajovuzchilariga hargiz bosh egmaydiganligini jakarlagan qutlug' bir kun. Biz bugün ana shu qutlug' kunda 10 necha yildan buyon to'liq izchillik ve istiqlal ruhi bilan xizmat qilib kelayotgan Istiqlal televiziyamizning logosini mana bu yangi logoga almashtirdik. Hammanglarga ma'lum bo'lgandek, yaqinqi 5 yildan buyon Uyg'urcha, Turkcha, Arabcha ve İngilizce 4 tilda xabar ve turli suhbat programmalarini sunib kelyapmiz. Bugundan boshlab barliq tillardagi to'rbatlarimiz, ijtimoiy taratquv hisoblarimiz ve kanallarimizning logosi bu yangi logoga o'zgartirildi. Biz bundan keyin yangi ruh, coşkun kayfiyat ve istiqloliyatga bo'lgan to'liq ishonch bilan texmu kasbiylashgan xizmat qo'shunimiz bilan sizlarga texmu isil, mo'l mazmunli programmalarni sunishga tayyor ekanligimizni bildiramiz. Rabbim bizlarni aziz xalqimizga xizmat qilish sharafidan ayirmasin. Istiqlol oilasi bo'lish sifatimiz bilan butun dunyodagi aziz xalqimizning Cumhuriyet gününü chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ve bu qutlug' kunni cho'qim aziz vatanimiz Sharq Turkistonda shalliq bayrog'imizning javloni ostida o'tkazganligimizga ishonamiz. Cumhuriyet gününglar qutlug' bo'lsin.